Dünyada tinçlik ve osoyishtalikdan azizroq nimet yok. Bu nimet mustahkam bo'lishi uchun esa har bir fuqaro qonunlarni hurmat qilishi, jamiyatda yurishtirish qoidalariga qat'iy amal qilishi zarur. Biroq oramizda foydali mehnat qilish o'rniga bunday qoidalarni qasddan mensimaydigan, jinoyat va huquqbuzarlik sodir etib, kimningdir huquqlarini poymol qiladigan shaxslar ham afsuski topiladi. Yarim tunda ana shunday fuqarolardan biri o'zining jinoiy sheriklari bilan birga oldindan til biriktirib, Qo'qon shahar Alisher Navoiy ko'chasidagi avtobus bekati oldiga kelib, boshqa bir fuqaro bilan o'zaro janjallashadi. Janjal davomida ushbu fuqaro muvozanatini yo'qotib, yiqilib tushganidan foydalangan mushtumzo'rlar uning boshqaruvida bo'lgan Nexia rusumli transport vositasini olib qochib, voqea joyidan qochib ketishadi. Bir kishi bilan urushganman, mashinasini minib olib qochish bo'lgan. Hujjatlarni olganman mashinaning ichidan. U odamga kerakli fuqaroli pasportini olganman. U mashinadan tushganmanda o'zimizning mashinaga o'tirib Farg'onaga ketganmiz. Avtomashina saloni ichidagi fuqarolik pasporti, haydovchilik guvohnomasi, sug'urta polisi hamda avtotransport vositasi ro'yxatdan o'tkazilganligi to'g'risidagi guvohnomani ham qo'lga kiritishadi. Mazkur holat bo'yicha tezkor tergov guruhi tomonidan olib borilgan qidiruv-surishtiruv ishlari davomida Nexia rusumli avtomashina Qo'qon shahar Alisher Navoiy ko'chasida joylashgan Davlat xizmatlari agentligi binosi ro'parasidagi avtomobil yo'lining chetida qarovsiz holatda qoldirib ketilganligi aniqlandi. Mazkur holat yuzasidan 3 nafar shaxslarga nisbatan Qo'qon shahar Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 267-chi moddasi 2-chi qismi B bandi va 227-chi moddasi 2-chi qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ushbu 3 nafar shaxslarga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanildi hamda hozirda tergov harakatlari davom ettirilmoqda. Tezkor surishtiruv harakatlari davomida gumonlanuvchidan jabrlanuvchiga tegishli bo'lgan pasport, haydovchilik guvohnomasi, transport vositasi qayd etish guvohnomasi va sug'urta polisi xolislar ishtirokida daliliy ashyo tariqasida olindi. Birinchi bo'lib ota-onam keldi hayvonimga. Nima qilishyapti, qanday o'tirishibdi? Bolasiz farzand, siz endi ko'chada, men ko'chada bo'lgani bilan bitta jonidan uzilib qolgandek bo'ladi odam. Shular tushunib yetdimman. Ota-onamni ko'p diqqat qilaman, ota-onamdan uzr so'rayman, degan ishim uchun pushaymonman. Bu ishni qilmanglar. Ko'chada ozodlikda yurganga yetmas ekan. Har qanday qonunbuzarlik jazosiz qolmaydi.